Assalamu alaikum. Sizler bilen gramer kitabı boyunca derslerine devam kıldıramız. Demek bugün kitaptan üçüncü ünit çekildik. Yani üçüncü dersimiz hesaplanadı. Bugün götürdüğün dersimiz article ve kursatış olmaçları. Article. Hoş, article'a kısaca toxtalıp ötürdüğün bolsak. Article bu. İngiliz dil, Uzbek dil de yok. İngiliz dil de işletilir ne ders olsan. Hoş, article gapta tercümeyem kılınmaydı. Hiç kandayım, ben o gemi giyemez. Çünkü gap to'liq grammatik jihatdan to'liq bo'lishi uchun, ya'ni to'g'ri bo'lishi uchun artikldan foydalanish kerak. Demak, artikl shu. Artikl ikkiga bo'linadi. Aniq artikl z hisoblansa, noaniq artikl en hisoblanadi. Demak, bular qachon ishlatiladi? Dastlab sizlar bilan mana bu noaniq artiklni ko'ramiz. Noaniq artikl qachon ishlatiladi? Noaniq artikl xo'sh, biror narsa haqida birinchi marta gapirilayotgan bo'lsa, bu so'zlovchidan boshqa tuzovchi men hisoblanaman, siz tinglovchi. Sizlarga noaniq bo'lsa, menda uy bor. Qanday uy? A house. Siz buni ko'rmagansiz ham, bilmagansiz ham yoki menda urishka bor, apen. Bu qizil ko'k bilmaysiz, shunchaki biror bir narsa haqida birinchi marta, ya'ni birinchi marta haqida birinchi marta gapirilayotgan paytda noaniq artikldan ishlatib gap tuzamiz. Ya'ni buni faqat tuzovchingizdan boshqa hech kim bilmaydi buning xususiyatini ham. Boshqa nima ekanligini ham. Xo'sh, demak, nimaga bu ikkita deb o'ylasangiz, ayan ikkalasi ham noaniq artikl, ma'no nimasi bitta. Xo'sh, vazifasi bitta, faqatgina bitta farqi bor. Xo'sh, mana bu A dan keyin hamisha undosh harf keladi, mana B, C, D, F, G ketaveradi yo'g'i. Xo'sh, alifboni bilmaydiganlar uchun kanalimizda video darsligini joylaganmiz. Ingliz tilida 26 ta alifbo harf bor. Shundan 5 tasi ulli, qolgan 21 tasi undosh hisoblanadi. Undosh harflar bilan mana bu A noaniq artiklni ishlatasiz. Xo'sh, a car masalan, mashina. Qanday mashina? Bu rangi ham noma'lum, katta kichikligi ham noma'lum, shunchaki mashina a car. Endi N. N ulli harflar bilan kelganda, ingliz tilida 5 ta ulli harf bor. A, E, U, O, I. Mana shunday 5 ta ulli harfga nisbatan N dan foydalanib gap tuzasiz. Mana bu A ulli harf bo'lgani uchun mana bu yerda N qo'yilgan, N apple, ya'ni olma degani. Qandaydir olma, qizil olma, ko'k olma farqi yo'q. Demak, noaniq artikl noaniq, o'zi noaniq degani nomidan ham ma'lum, noaniq. Demak, ishlatilishini ko'ramiz. AN asosan single countable nouns, ya'ni sanaladigan birlikdagi ot. Sizlar bilan birinchi darsimiz kimningdir esida bo'lsa, agar ko'rmagan bo'lsangiz yangi ko'rayotganlar ko'rib oling. Agar sanaladigan va sanalmaydigan darsdan otlarni o'tganmiz. Birinchi darsimizda xo'sh, sanaladigan otlar bu sanab bo'ladigan otlar, sanalmaydigan otlar sanalmaydigan otlar hisoblanadi. Demak, AN single countable nouns, ya'ni birlikdagi otlar bilan ishlatiladigan, sanaladigan, mana bu birlik hamda sanaladigan ot bilan ishlatiladigan noaniq artikl. Va kimgadir biror bir narsa yoki shaxs haqida ma'lumot bermoqchi yoki aytmoqchi bo'lsangiz, mana shu paytda o'sha otning oldidan noaniq artiklni qo'llashingiz kerak bo'ladi. Masalan, it is a dog. Mana bu A ni ko'rayotgan bo'lsangiz, noaniq artikl. Bu kuchuk yoki bu it. Qanday? Katta, kichik, rangi, zoti noma'lum. Shunchaki aytyapsiz. O'zi it is a dog. Demak, mana bu dog it sanaladigan birlikda turibdi. Va mana shuning oldidan noaniq artikl ishlatilyapti. Yoki narsa edi bu, jonivor nima? Endi shaxs deganmiz, mana bu yerda shaxs. He is a doctor. Demak, kimgadir narsa buyum haqida aytmoqchi bo'lsangiz yoki kimningdir kasbini aytmoqchi bo'lsangiz, mana shu noaniq artikldan foydalanasiz. He is a doctor. U doktor, ya'ni shifokor. I am a student. A student, ya'ni men talabaman. Demak, kimningdir kasbi haqida, uning nimasi haqida aytmoqchi bo'lsa, A'ni qo'yib gap tuzishingiz kerak kasbini otning oldidan. Demak, ko'ramiz, A'n sanalmaydigan otda ishlatilmaydi. Mana X qo'yganman. Demak, sanalmaydigan otlarga nima kiradi? Suyuqliklar, oziq-ovqatlar, metal buyumlar va bir qancha sanalmaydigan ingliz tilidagi otlar. Buni birinchi darsimizda to'liq tushuntirganman. Xo'sh, A'n sanalmaydigan ot o'rnida sam olmoshdan foydalanib, buni birinchi darsda ham aytganman, sam olmoshini. Samolmoshi biroz bir qancha deb tarjima qilinadi va sanalmaydigan otlar oldida ishlatiladi. Ba'zan sanaladigan otlar bilan ham ishlatiladi. Sam chocolate, ya'ni biroz shokolad, ya'ni shirinlik ma'nosida kelyapti. Demak, AN plus sifat plus ot. Sifat mavzusini
Uz ana tildan ham barchaga ma'lum, tushunmaydiganlar uchun qisqacha to'xtalib o'taman. Kelasi darslarimizda sifatga ham to'xtalamiz hali. Sifat ot oldida keladi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ot otning oldida kelyapti. Ot oldidagi otga qo'shimcha ma'no berib keladi. Ya'ni qanday qanaqa so'roqlarga javob bo'ladi. Agar ot oldidan sifat keladigan bo'lsa, mana bu erlarimiz sifatning oldiga chiqadi degan qoida bu. Demak, mana ko'ryapsiz, it is a fast car. Bu tez mashina deyapti. Mana bu car ot. Fast degani qanday qanaqa so'roqga javob bo'ladi? Tez degani. Bu noaniq artikl qandaydir noaniq artikl it is degani bu. Demak, mana bu ot edi, car deganimiz ot, bu fast degani sifat edi. Mana agar otning oldida sifat keladigan bo'lsa, mana bu bu yerda endi otdan keyin qo'yamiz degandik-ku otning oldida. Agar sifat keladigan bo'lsa, mana shu sifatning oldiga chiqadi. Demak, noaniq artikl mavzusi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xo'sh, sizlar bilan artikl mavzusini davom qildiramiz. Bugun sizlar bilan noaniq artiklni ko'rdik, endi aniq artiklni ko'ramiz. Xo'sh, bunda sal ozgina qiyinroq bo'lishi mumkin. Deyarli tushunib olsangiz, hech qanday qiyin joyi bo'lmaydi. Demak, aniq artikl. Aniq artikl haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, aniq artikl z deb yoziladi va shunday o'qiladi. Demak, aniq artikl qachon ishlatiladi? Aniq artikl biror bir narsa haqida ikkinchi marta gapirilsa, mana shu paytda aniq artikl ishlatiladi. Ya'ni menda ruchka bor deyman, bu ruchka qizil. Demak, qizil deyishimdan oldin ruchka, ya'ni aniq bo'ldi, z qo'yilishi kerak. Demak, mana birinchi qoidada ham aytilgan, biror narsa haqida ikkinchi marta gapirilsa, ya'ni I can see a car, ya'ni bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, a car noaniq. Men birta mashina ko'ryapman, deyapti. The car, mana the car is red. Ya'ni endi aniqlab kelyapti mashinaning qizilligini. Mana bu mashina birinchi marta bu yerda aytildi, ot. Ikkinchi marta mana bu yerda aytilyapti car. Ikkinchi marta mana shu ot takrorlanayotganligi uchun z qo'yilgan, aniq bo'ldi nimaga desa bu mashina. Qaysi mashina? U yerda 15 ta mashina turgan bo'lishi mumkin. Aynan qizili o'shaning ichida turgan. The car is red. Demak, tushunarli. Ikkinchisi, dunyoda yagona bo'lgan otlar oldidan. Bu nima degani? O'zi nomidan ham aytayapti, dunyoda yagona bo'lgan narsalar. Dunyoda nimaiki yagona bo'lsa, o'shaning oldidan aniq artikl, ya'ni z ishlatiladi. The sun, quyosh, the sky, osmon, Mars, Jupiter, yana nima bor dunyoda? Xullas, dunyodagi yagona narsalar oldidan hamisha aniq artikl ishlatiladi. Uchinchi qoidamiz, daryo, dengiz, okean, orol, mana shu nimalar oldidan ham Znil, ya'ni Nil daryosi yoki Tinch okeani, Hind okeani farqi yo'q. Okean, dengiz, cho'l nomlaridan ham hamisha z aniq artikl ishlatiladi. Ikkinchisi, millat nomlari oldidan. Fransiyaliklar, o'zbekistonliklar, inglizlar, xuddi shu tarzda. Beshinchisi, musiqa asboblari oldidan. Ya'ni piano, gitar, skripka, qanday musiqa asbobi bo'lsa, xuddi mana shunday musiqa asboblari oldidan. Play the piano, ya'ni pianino chalmoq, yoki play the guitar, gitara chalmoq. Va 6-chi qoidamiz ajralmas birikmalar bilan. Bu nima degani? Shunday birikmalar bor. Bular ajralmas birikma, ya'ni hamisha birga ishlatiladi. Buni in morning deb bo'lmaydi, hamisha in the morning, in the evening, in the afternoon. Mana shunday birikmalar bor. Ingliz tili noldan kanalimizga to'liq shaklini tashlaymiz. Kitobda ham bor, lekin kitobda ham unchalik to'liq emas. Demak, bu 6 ta qoidamiz aniq artiklning ishlatilish qoidalari edi. Endi sizlar bilan aniq artiklning ishlatilmaydigan holatlarini ko'rib chiqamiz. Qachon aniq artikl ishlatilmaydi? Birinchisi, atoqlar oldidan. Atoqlar o'zi nomdan ham ma'lum. Dunyo kimgadir atab qo'yilgan turdoshlardan ajralib turadigan atoqlar, ya'ni ismlar, odamlarning ismlari yoki hayvonlarning nomlari yoki bino nimagaki nom atab qo'yilgan bo'lsa, bu atoqlar. Masalan, this is an. Bu anla. Yoki ovqat vaqtlari oldidan. Ertalabki nonushta, tushlik, kechki ovqat, mana shunday ovqat vaqtlari oldidan ham z ishlatilmaydi. Keyingisi, uchinchisi, sport o'yinlari oldidan. Futbol, tennis farqi yo'q. Sport o'yinlari oldidan hamisha aniq artikl ishlatilmaydi. To'rtinchisi, this, that, those, this. Ya'ni ko'rsatish olmoshlari. Sizlar bilan ikkinchi darsimiz aynan ko'rsatish olmoshlari haqida. Hozir to'xtalamiz. Buning o'zi ham ko'rsatish olmoshi bir kam aniqlovchi hisoblanadi. Bitta gapda hech qachon ikkita aniqlovchi qatnashmaydi. Mana shuning uchun ham bu qatnashdimi, demak, z ning hojati yo'q.
Demek sizlerden zar artikelini gördük. Düşünmeyen joylarınız olsa bu mevzudan sorarsınız. Şimdi sizlerden kursatış olmalarını toxtalamız. Hoş sizlerden üçüncü yüklü doğan kuldurayımız. Şimdi sizlerden kursatış olmalarına toxtalamız. Kursatış olmaları birer bir joyda nerse büyüm, insan, hayvanlar, nama buluşundan katli joylar. Anavi nama ya ki o yerde bor, ya ki bu adam, bu it, bu insan, bu müşük kabi narsalarni bu partada ko'rsatmoqchi bo'lsak, mana shunday ko'rsatish olmoshlari bu anavi, manavi degan ma'nolarda tarjima qilinadi. Demak, bu to'rtta ko'rsatish olmoshi mavjud. Ikkitasi uzoqdagi narsalar uchun, ikkitasi yaqindagi narsalar uchun ishlatiladi. Demak, boshlaymiz. This degani bu degani, birlikdagi narsalar, yaqindagi narsalar. Masalan, bu o'xshamagan bo'lsa uzr, olma deb tasavvur qilamiz. Shuni ham zo'rg'a chizdimiz. Xo'sh, this apple, ya'ni yaqin, mana bu gapga ham yaqin turibdi. This apple, ya'ni bu olma. Yaqindagi narsa, yaqinda turibdi mana bu. Mana bu those desa, bu ham this deb sal cho'zib talaffuz qilinadi. This apples, ya'ni olmalar ko'plikdagi narsalar uchun this ishlatiladi, birlikdagi narsalar uchun this ishlatiladi. Demak, yaqindagi, mana bu yerga yaqin deganman, yaqindagi narsani ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, this pen deysiz. Agarda ikkita bo'lsa, yaqin, mana menga yaqin turibman, this pens deysiz. Ya'ni yaqinda bu ruchkalar, mana bu ruchkalar yoki bu ruchkalar. Agar uzoqdagi narsa bo'lsa, that pen, mana mendan uzoqda that pen, birlikdagi narsalar uchun that'dan foydalanasiz, that pen. Agar ko'plikdagi narsa sizden uzakta durgan bolsa those pens, mana bu yerda those'dan foydalanasiz. Demek menden birlikdagi narsa uzakta durgan bolsa z'dan foydalanaman. Eğer menden birlikdagi narsa ko'plikdagi narsa uzakta durgan bolsa those'dan foydalanaman. Ko'plikdagi narsa menga yaqin turgan bolsa this'dan foydalanaman. Yoki men birlikdagi narsa menga yaqin turgan bolsa this'dan foydalanaman. Demek tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qaysi biri ko'plik birligini yozib chiqdim. Demak, this apple yaqindagi o'zining yonida turgan bo'lishi mumkin bu olma. This apples, ya'ni olmalar yaqinda turgan bo'lishi mumkin. Yaqinda o'ziga yoki uzoqda, mana uzoqda turgan bo'lsa that apple. O, ana bu olma. Yoki that man. O, ana bu o kishi kim? Yoki those apples. Those deb o'qiladi bu. Those apples. O, ana bu uzoqdagi. Uzoqdagi olmalar. Those apples. Demak, ko'rsatish olmoshlari tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozing yoki Telegram kanalimiz orqali aloqaga chiqsangiz, sizga tushuntirishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi darsimiz shuning bilan o'z yo'lini qayasiga yetdi. Kelasi darslarda uchrashguncha xayr.